Salom darshatar men. Ertaga Mike Tyson va Jake Paul boks jangi bo'lib o'tadi va ularning oxirgi nigohlar jangi va intervyusi bo'lib o'tdi. Biz buni o'zbekchaga sifatli qilib to'liq tarjima qildik. Bitta darshat like bosing. Yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling. Bugun juda ham ko'p videolar bo'ladi. YoBrix hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda top futbolchilar, top vikeplar va matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Kommentariyada yozilgan silk orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib, bizni promokod darshatm deb yozsangiz, sizga eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin 10 million so'm beriladi. Mike, bir og'iz gapga mumkinmi? Bir ikkita so'zga maylimi? Odamlar sani ovozingni eshitmoqchi. Xo'p, muxlislar, bu yerda afsona Mike Tyson sendan so'ramoqchiman. Sani ringda oxirgi marta ko'rishimizdan juda ham xursandmiz va katta faxr. Hozir bo'lgan ichingi fikring va hissiyotlaring haqida gapirib ber. Gap so'zlar tugadi. Nega uni aytarding? Hammasi tugadi. Xo'p, mana shu Mike Tysonlar. Ma uni his qilmadim. U jahldor, u jahldor kichik elf. Mike Tyson yoqimli shapaloq edi, ammo ertaga seni la'natini nokaut qilaman. Ma uni kaltaklayman, uni la'natini kaltaklayman. U lattadek yuradi. Bu endi shaxsiy, u o'ladi, uni o'ldiraman.